Javobliga man javob. Mabodo ikkalasi narx chiqsa, bitta modda beraman dedim. Aka, tushmasa, o'ynamasa, men qaytarib beraman aka. Shu katta, shu katta. Oqi yo'qlarni olib beraman. Agar mana shu narx chiqsa, to'rtta shunaqa oqi yo'qlarni olib beraman. Men oppoqlarni. Yana. Topamiz sizni. Chaqirib olsangiz qoladi. O'zimizda qoladi. Qara, mana bunisini qara, hajmdami? Paypaqlarini qara, jonli. Toza oyog'i emas. Tushmasa, o'ynamasa kerak emas. Mana 2 osh qilib to'layman, uchmasa o'ynamasa. Mana. Menga ishondimmi? Bu katta. Mana bu shu talashadi aka. Shu aka. Bering, Uchirasiz, qiyib yuborib boqasizmi aka bularni? Qiyib yuboraman. Uchirgani bo'lsa maza qilasiz aka. Qiyib yuborsam bo'lmaydimi? Qiyib yuborsa bo'laveradi. Bo'laveradi. Ya men Bunisiga ishiga javob bermayman. Sen sotasan olasiz. Ko'tarib olaman dedi. Uchmasa, o'ynamasa deb aka. Yeb bilan Mana Yevropasi olmaymiz olma, e. Bittaga chalasini bozorda beradi. Kelishib ol. Shartda. Kabinet. Yevropasi olmaymiz. Bittaga bozorga chiqib bozorda beradi. Ha. Xolos, cho'ng qilib beraverasiz aka. Ana baraka bo'ldi. Odam gapini olmaysizmi? Bering. Yo'q ekan, bering. O'zimni kaptarim 10 ming, 50 mingga olaman o'shagan bo'lsangiz. 50 mingga olaman o'zimman. O'sha aytaveraman shuni. 10 minglik kaptar 50 mingga olaman men. Vag'iga ham o'ynayveraman. Mana. Mana Qolgan bo'lsa 50 ming berib olaveraman. Katta. 3 kun 3 kun 3. Mitkalari ham bor ekan mana. Abit turishadi, abit tursa ketib qolishadi. Oyog'ida paypoq. Olib ketib qoladi. Paypog'ini ham ko'rasiz. Kaptarimni ko'rsangiz 5 mingga olmaysiz. 3 uchun aytyapsiz. Uchiraman. Uzuylarini qara, buni uzuylarini qara, buni. 3 uchun talashyapman, 3 uchun. Shu 80 ming berdim, olsam 80 ming bermasin. Buni Qizilda narxiga chiqib ketmasin uka. Bitta mahalladan bilamiz 120 minglik kaptar uka. Shuni ber 80 mingga. Agarda mabodo o'rgatib uchirib olsangiz, Ana agar manga ham bermaysiz 100 mingga. Manga ham tushib qolgan bo'lsa, uyimga borib so'rasang, berib yuboramiz bir-birimizni. Qanday zilonkasi bor? Bunaqa o'ynaydigan kaptar yo'q menda. Yo'q, o'shani Bunaqa o'ynaydigan kaptar yo'q. Tushundik, jon aka. Sen uylanib, o'ta ifloslik.